Hurmatli obunachilar, navbatdagi yana bitta jentramiz 2023. Kraskasi qanday og'a? Top toza. Probegi? Probegi 70 ming atrofida. 70 ming, 60 ming. Yumshoq balonlar qo'yilgan. Tonirovka ruxsati? Takadiska. Ha. Tonirovka 100%. Davom etamiz. Aha. 23 yili. Ha. Kraska top toza. Aha. Monitor, mana sakadiskalar qo'yilgan. Aha, gapiravering. Tonirovka ruxsat. Keyin bor. Abagriflar ham bor. Kraska toza, abagrif bor. Aha. Gaz qo'yilgan. Xo'p, narxlari? Narxi 12800. Kamichi og'a. 50-100 o'tib berarmiz, xudo xolasa. Sunnatiga. Ha. 50 dollar yoki 100 dollar aka o'tib berishimiz mumkin deb turibdi. Xo'p, adresimiz? Yangi yer. Sirdaryo viloyat, Yangi yer shahar. 93lik. Aha. Mana top toza turibdi hamma joylari, gazlar. Telefon nomerini aytayotmadingiz? Aha. 93lik 322. Aha. 81 67. Akaga aloqa chiqasizlar. Variant degan joyi? Yo'q, variant iloji bo'lsa naqdga sotamiz. Iloji boricha naqdga bo'lsa aloqa chiqasizlar. Sirdaryo viloyati Guliston shahrini yangi nasida Oktyabr mahallasidamiz. Orqamizda tong to'yxonasi. Mana bu tarafimiz, orqa tarafimiz Guliston shahardan kelish. Bu tarafimiz bo'lsa Oktyabr, ya'ni Oktyabr mahalla to'g'ri ketsa Komsomolga chiqib ketamiz. Mana bu yerda tong to'yxonani yangi nasida Travertin ustalarimiz bor ekan. Bizlarga birinchi qo'lda ishlaganlar, bemalol O'zbekiston bo'yicha desak ham bo'ladi, dastavkalari bor. Mana shu Guliston shahar, Yangi yer, mana shu atroflarga bemalol dastavka qilib beriladi. Agar ko'proq olaman deganlar bo'lsa, bemalol akalarga aloqa chiqarasizlar. Telefon nomerlari past opisiyada bo'ladi. Telefonlashib bog'lansalaringiz bo'ladi. Birinchi qo'l ko'zmaklarni olaman deb sotaman desalaringiz ham, ya'ni mana shu birinchi qo'ldan akalardan olishlaringiz mumkin. Adresimiz boyagindek Oktyabr mahalladan Guliston shahardan shuni chiqqanimizda hozir akalardan ham so'rab ko'ramiz. Travertin telefon nomerlari mana. 99 123 99 973 28 88 88 aloqaga chiqib turasizlar. Qondaqangi bankalarda bo'lar ekan Travertin fasadli. Bemalol akalarga aloqasidan 25 kilolik dastavkasi ham bor boyagindek. Birinchi qo'l optim joyi deganlar. Hurmatli obunachilar, davom etyapmiz. Moshin bozor tashqari tarafdan 2014 aka? 14. 14. Oq Nexia 2 mis. Xo'p, motorlarni ko'ramiz. Sons gibrid motor ekan, 5 kondisioner chiqqan, gidravlik rul. Kraskasi qanday aka buni? Kraskasi krilosida bor. Krilosida bor. Xo'p, 3-chi pakalini gaz. Probegi? Probeg qancha bo'ldi aka? 410 ming. 410 ming. Balonlar. Halol. Aka, yaxshi. Halol yurgani deyapti akalar. Salon. Radnoy mikrofonlari bilan chiqol sidinka bor, poriklari, beton poriklarigacha bor, super salon salonlari. Xo'p, bagaj holati. Orqalarini ko'rishlaringiz mumkin ekanlar, zapaska bor. Gazi nechtalik aka? 80 talik. 80 litrli gaz bo'ladi. Nech pul deyapsiz buni? 5700 kami bor. 5700 dan ko'proq joyi bor. Adresingiz qayerdan? Guliston shahar. Telefon nomerchi? 99li. Aha. 464-11-01. Ana shu nomerlarga aloqa chiqamiz. Variant degan joyini nima qilamiz aka? Variant. Ozgina yetmasa kutib turamiz. Yetmay qolsa pullaring aka, kutib turaman debdilar. Sons gibrid motor Nexia 2 jigarlar. Hurmatli obunachilar, navbatdagi avtomashinamiz Delfin rang Nexia 2. Nechinchi yil aka bu? 2009. Aha. Kraskalari? Chaqa chiqa joylariga sepli. Sons gibrid, 5 kondisioner, gidravlik rul ekan. Bez gidravlikmi? Ha, gidravlik. Bez gidravlik rul. Zashtalar qo'yib tashlagan. Yemaroylari qilingan. 2009. 9 ekan. Necha ming yurdi? 400. 400 ming kilometr yurgan. Balonlari yangi. Balonlari xarajat qilmaymiz. Xo'p, adresimiz qayerdan? Guliston Toshkent mahalla. Guliston Toshkent mahallasidan. Xo'p, chiqollari bor. Ko'riklari ham bor, linonim polik. Nech pul so'rayapsiz aka bu mashinaga? 1 milliard. 1 milliard dollarmi? 49. 49 million. 1 milliard 49 million so'm deyapsizmi? Yoki 49 million so'mni o'zimi? 1 million. Odamlar chalg'itdi mabollar bor, 1 milliard. Bekarchidan xudo bezadimi? Xo'p, demak 49 million so'm kami bor. Kami bor. Variantlargacha? 1 oy kutib turamiz, mol qo'ymasiz. Fajizani mol-pol qo'ylar sotaman desalaring, 1 oy kutamiz deyapti. Atarus shig'ini chiqarasizmi? Qaysi kechkimikan ertangi? Ertangisi bo'lsa. Ertangisi. Tarus har xil ekyapti. Tamam. Telefon nomerini ayting. 99lik. 99lik 470 aha 0703. Mana shu nomerlarga aloqa chiqamiz o'tadilar.
Davom etyapmiz hurmatli obunachilar. Nexia 1 nechinchi yil aka bu? 98. Ha, bu quyosh urganmi, kraska ko'chdimi? Shu quyosh sal kuygidir. 98-yil Nexia nima motor bu? Fons trambler, kondisioner, gidravlik rul. Hamma joyi ishlaydi. Mana bular endi lanjeron deydimi, nima deydi buni? Gemoroy deydi ko'p odam. Hammasi. Balonlarida xarajati yo'q. Xo'p, probeylar bordir, 1 millionga yaqinlashtirma aka. Shu sal bor. Sal yetmay qoldi. Yetkazib qo'yadi yangi olgan. Xolasi. Buni nech pul deyapsiz aka? 39 million. Qani? O'tib beramiz endi. O'tib beriladi. 39 million. Ochiq. Bagajlarni ham ochib qo'ydik akalar, qiynalmasin deb. Faqat quyosh urgan, ustalarini urib tashlab. Hamma detal o'zi urilmagan. Urilmagan mashina zapaskalari bor. Tushib ketmasin shu tuni. Qollari polni shumka ekan. O'zini. Bo'lma suv bor ekanda. Xo'p, bunga telefon nomerini necha yozamiz aka? 99lik. 99lik. 470. Aha. 57-03. Mana shu nomerga aloqa chiqasiz jigarlar. Navbatdagi avtomashinamiz, hurmatli obunachilar, Nexia 3 yili necha uka buni? 2020. 2020. Probeglari? Probeglar. Kapotni ochamiz. Probegi qancha? Hoz. Kapotni ochaychi. Probegi qancha edi? 4-chi probegi gaz. 75 ming probeg. 75 ming yurgan ekan mana. Kraskasi? Toza. Bormi kraska? Qayerlarda sepilgan? Hoz. Nechun? Kraskasi Kraskasi nima ekan? Toza, toza. Kraskasi toza deb turibdi aka. Mexanika korobka. Nexia 3 i. Video registratorlari ham bor, oynalar tonirovkasi ruxsati bor, yo'qmi so'raydi. Ruxsati bormi ekan bu tonirovkani? Ha, bor. Xo'p, gazimiz 90 talik. Telefon nomeri necha yozamiz? 94lik. 94lik. 807. 807. 9503. Mana shu nomerga aloqa chiqamiz. Narxini nech pul dedi aka? Narxini 10 ming. 10 ming dollar ekan. Kelishadimi bu? 10 ming dedi, kelishadi. Ha? 10 ming dedi, kelishadi. Kelishadigan joyi bor. Guliston bozorida tashqarisidan olyapmiz. Ichkariga boya kirdik, ko'rdik, mana tashqariga chiqib ketgan bozor. Xo'p, hurmatli obunachilar, navbatdagi qora jentr avtomashinamiz. Avtomatmi aka bu? Avtomat. Yilinchi. 2013. Aha. 1.6 Lacetti jentr qilingan avtomat. Ha, Lacetti jentr qilingani. Avtomat tayyor. Aha, salonlarimiz o'rtoqlar mana. Navolat qilingan akvaplentlar. Polni taxlangan. Polni shunka. Polni shunkada deysizmi og'a? Kondisionerda ishlab turibdi. Xo'p, bagajlarni ko'rsatamiz, lekin ichlarini akalar mana bu kolonkalar terib qo'ydi. Mers rul pishalkalar yoniga avtomat il, mana ochildi kapot. Xullas o'rtoqlar, Lacetti Gentra'si xohlovchilar uchun 1.6 4-chi pokoleniya gazlari bilan mashinamiz polni shunkadami? Polni shunka. Mana ichlarini ko'rsatamiz. I oldi amerikanka faralar qo'yilgan. Amerikanka o'tira 9 mingdan o'tib beramiz. 9 ming dollardan o'tiladigan joyi bor ekan. Shunga pulmizdi eshiklar tomlarigacha. Hop, bu bakalashga suv olishga. Mana kolonka ham bor ekan-ku. Hammasi bor. Samufer, ustitil. Aha. Variantgacha. Disketeka. Gaplashaveramiz. 9 mingdan o'tasiz. Xudo xolasa. Telefon nomerini ayting. 93lik. Aha. 826-1505. Ana shu nomerga aloqa chiqamiz o'rda. Puli yetmay qolsa kutadigan joy bormi aka? Gaplashaveramiz aka. Gaplashinglar do'stlar. Xo'p, navbatdagi avtomashinamiz o'rtoqlar Cobalt. Nechinchi yil aka bu? 2019 ikkinchi pozitsiya. 2019, aha. Uchinchi pokoleniya gaz, ABS-lari bor. Kondisioner ishlab turibdi. Kraskasi? Top-toza. Probegichi? Probegi 200 ming. 200 ming yurgan. Balonlari yaxshi holatda. Adresimiz qayerdan og'a? Jizzax viloyati. Jizzax shahar. Jizzax viloyati, Jizzax shahri. Kezi 11 ming yurgan ekan mana. Chiqollarda akalar yangi taqayapti hozir. Kovriklari bor. Oynalar tonirovkasi bor. Mana chiqolni yangi taqishyapti. Gaz balon 90-80? 90 talik. Zapaskalari bor. Buni necha pul qilib beramiz dedingiz? 10200 dan ozgina o'tib beramiz. Mo'ljal 10 ekanda. Avtokredit bo'lsa ham bo'laveradi. Ha, boy bo'l. Mo'ljal 10 mi? Undan kamichi. Bo'ladi, kelishamiz. Telefon qilsa? Telefon qilsa? Avtokreditga 24 million bilan chiqib ketadi. Ha. Jizzax shahar. Nomerni aytib oling boy. 93lik. Aha. 826 1505. Mana shu nomerlarga aloqa chiqasiz, hurmatli obunachilar. Xo'p, hurmatli obunachilar, navbatdagi Nexia 2 avtomashinamiz. Yili necha aka? 2015-yil. Ha, probegi? Probegi 250 ming. 250 ming. Sons gibrid motor, kondisioner bor, gidravlik rul. Mana gemoroylar degan joylar qilinganmi aka? Yo'q, cho'tki turibdi. Ha, remont qilingan. Qayerda mashinasi?
Şöyledik ya, Gülistan'dık. Gülistan'ın maşinası. Hop. Salonda ortaklar koştuk bugün. Super salon, elektronik ona kurtarık işleri. Çıkıllar takılıyan. Doğru işleri var. Haka 6000 lira yapıştık hem bu. 5200 lira salonlarını koştuk bugün. 5200 lira. Hop, hürmetli abonacılar. Zapaskalarımız var, orta kolatın, aşık kolatın. Gazın neç talik eke? 100 talik gazı. 100 talik. Az neç pul dediniz narkın eke? 6000 lira yapıştık. Bazar 5200 lira bir gamız yok. 5200 lira bir madiz? Bir madiz. Variant nakit degen cölleri? Nakitke satamız eke. Fakat az kırılgan cölleri, az yine kırılgan cölleri var. Hop, telefonunuz? 97'lik. Aha. 277, 60-96. Ben şu nömerler yolu kaç kısa yapalım. Variantke demek yok diyebiz mi? Yok, variantke yok. Bankı veriyoruz eke. Bankı çıkardı. Yılın içi 15 yıl. 14-15 yıl. 14-15 yıl. Tamam. Ortalar telefon kulaşlar. Bitti bana şu 10 pasajı deşikide kırılgan cahayı var. Lekin kraski teymeyken telefonlaşıp hakemden yaklaşıp olasla. Hakeler bana kalktı. 5600 bu ise bereket edip tuttu. Bir ayda bir notu. Yılın içi hake bunu? 14. 14 içi. Sons gibi ritaken 5 kanser gidravlik rol ha? Yemuruylar bütün mü? Balonlar yatsak ya. 100 talik gaz balon. Aha, 100 talik gaz balon. 100 talik gaz balon. Başın normal, olish kerak, minish kerak. Texnik bir anosu yok. Problemasi yok. Balonları yangi qo'yibsiz. Balonları yangi. Akalar mana shu mashinani o'rtoqlar savdo qilyapti. Sizlar nech pul deb turibsizlar shunda? Biz bo'lishi 5800 deyapmiz. 5800, xo'p, 90 nechilik? Telefon? 93'lik, 292, 75.02. Bana şu nömerlerge Allah kaç kaçlar? 2014 müdür? 2014, 295.000 yürgen. Kraskas, toza, işte joyda pepno var holat. Tamam. Adres kayırdan haka? Sayıkhanı var. Sırdağ'a sayıkhanı var. Maşinası. Gaz balonumuz? 100 talih. 100'lik gaz balon. Gaz balon 100 talih. Zapaske, orkaları bütün türkü maşinası. Variant degan joylari chi? Bor, variantga ham chiqadi. Qancha bosh aka? Boshiga 2000 bo'lsa variantga chiqadi. Ana, o'rtoqlar. Variant so'raganlar uchun 2000 boshiga aka mana. Vaalaykum assalom. Xullas, o'sha nomerlarga aloqa chiqasizlar, akalaringizdan gaplashib ko'rasizlar. Xo'p, onachilar, navbatdagi Nexia 2 avtomashinamiz metal ekan, rang yili necha aka buni? 9. 2009. Probeglari? Arabaga bitta aylanib kelganda. Bir ko'rikdan, demak, milliondan o'tgan. Sons gibrid motor, kondisioner, gidravlik rul. Xo'p, tanishlar ishlaydi. Telefon nomeringiz nechchi? 95lik. Aha, aytavering. 100 66 57. Ana shu nomerga aloqa chiqamiz. Narxini qancha deyapsiz? 4000. 4000 dollar ekan. E, monitorlar ham bor ekan mana. Ha, monitorlar hamma narsasi bor. 900 megapiksel monitor. Magnetofon monitorli ekan. Kimga qiziq bo'lsa akalarga aloqa chiqib gaplashib olaverasizlar. Telefon nomerimiz o'sha boya aytgan nomerimiz va bo'yda 95166 57 aloqa chiqasizlar. Davom etamiz hurmatli obunachilar, navbatdagi mashinamiz Matiz MX mi nimasi bu? MX, MX. MX balonlar yangi taqibdi. 2000 2010. 10. Necha ming yurdi bu? 176000 halol. Benzin hali gaz qo'yilmagan. Hali benzinda yuribdi. Kraskasi? Kraskasi asfalt bo'lgan, udari yo'q. Tushunarli. Qayerdan bu mashinamiz? Bu mashinamiz Sayxunoboddan. Xo'p, narxini nechta pul deyapsiz? 3100. Kami? Kami bor. Telefon nomeri? Telefon nomerchi? 99lik. Aytavering. 647 0675. Mana shu nomerga aloqa chiqamiz. Vikib kelgan bor deyapsiz? Bor, ha. Qancha boshi? Boshiga 1000 ham beraveramiz. 1000 dollar pul bo'lsa ham beraveramiz. Mashinani olganmi? Olganmi kelishib olamiz-da, kelishib olamiz. Tamam, telefon qilasizlar, mashinamiz Sayxunobodda, mana ukalar aytayapti telefon nomerlarini. Variantga ham bor degan joydan o'tadilar. Hurmatli obunachilar, davom etyapmiz Guliston mashina bozoridan. 99-yil Nexia 1 avtomashinamiz 45 million so'm kami bor ekan, akalar variantga ham beramiz deb turibdi. Telefon nomer 99lik 068-81-99. Xo'p, motorlari qanday og'a? Motor mo'ymaydi, propan. Ha, sons gibrid propan ekan, ha, gazimiz. Gidravlik rol, 5 kondisioner chiqqan mashinamiz. Bu kraska bo'lgan-ku endi mashina. Balon almashtirib yuborasizlar do'stlar, xarajati bor balonda. Qayerdan aka bu mashina? Jizzax Gagarin. Jizzax Gagarindan ekan. Nech pullarga bitadi narxi? O, bu bonuskami bu kartoshka? Ha, hammasi bonuska. Bonuska ham beraveramiz siz uchun, mana propanimiz bor. 65 talik balon. Propan 65 talik.
zapaska kirish hamma damkra hammasi bor. Bir zapaskani qancha yuryapti? 700 so'm dalliga. 700 650 bor, 650. Ana, shaharcha 650. Uni endi bo'ladigani qancha qilib berasiz? Bo'ladigani bir, yalni oladigan bo'lsa, ishni beramiz, variant ham beraveramiz. 35 millionlarga bitamimi naqd? Kelishamiz. Kelishiladi o'rtoqlar. Nomerlar o'sha 35 millionga berasizlarmi desam, aka kelishamiz deyapti. Endi telefon qilsalaring ustida gaplashib olasizlar jigarlar. Hurmatli obunachilar, Guliston mashina bozoridan Malibu 1 3-chi pozitsiyasimi, 2-mi? Lyuki bor, 2 mexanika. Xo'p, kraskasi? Top toza 2013-yil. Probeg qancha bo'ldi aka? 235 ming. 4-chi pokoleniya metanlari bor ekan mashinamizda. Motorlar ochildimi yo'qmi? Ochilmagan. Qayerda mashinasi aka? Guliston shahar, kraskasi top toza Malibu. Bir ikkinchi pozitsiya, ya'ni luk mexanikalisi. Mana salonlarni ko'rishlaring mumkin. Radnoy turibdi, 235 ming turgan. Chiqollargacha akalar taqib qo'ygan. Xo'p, narxini necha pul qilib beryapsiz aka? 13,5 ming dollar. O'tamiz-a, ya bo'lishimi? Mana hozirroq kelishadigan joyi bor. Gazimiz nechtalik? 100 litrli gaz balonlar, zapaskalari bor. Abmen variant degan joylari chi? Aka? Vikupga qanaqa bo'ladi narxi bosh to'lovi? Aka, vikupga ham bor deyapti aka, qanaqa bo'ladi shuni aytib yuboring. Puli qancha puli bo'lsa kelishamizda. Masalan, 3 ming puli bo'lsa? Ha, 3 ming puli bo'lsa ham. Nomeringizni aytib yuboring telefoningiz. 94lik. 94lik? 150. 150? 1170. 1170? 1177 ga aloqa chiqasiz. Adresimiz qayerdan edi? Guliston shahar. Guliston shahardan akalar, telefon qilsalaring, variant degan joylari ham bor ekan. Kraskasi top toza Malibu 1. Mana shu mashinamiz do'stlar. Novvat rang Matizimiz 2009 bir qo'l deyapti aka. Kraskasi? Karnizda. Karniz asosiy qilingan. Oldi balonlari yangi, orqasini almashtiramiz. Oldi balonlar yangi, salon ko'pki. Gazi bor. Konservat qilingan, motor jik. Aha. Nech pul deyapsiz? 3,5 so'rayapmiz, kelishamiz. 3,5 ming dollar, a? Qayerdan mashina? Sirdaryo shu yerda, viloyat. Sirdaryo viloyati, Sirdaryo shahardanmi? Yo'q, Guliston. Ha, Sirdaryo viloyati, Sayxunoboddan akalar. 3,5 ming dollar so'rayapsiz, a? Bir qo'l mashina ekan. Assalomu alaykum. Biz shu yerdan, Sirdaryodan, aka. Mana ichlari mashinani. Xo'p, telefon nomeringiz aka nechchi? 99. Aha, 925 69 77. Mana shu nomerga hurmatli obunachilar aloqaga chiqasizlar. Bankga. Naqdga ham, bankga ham gaplashaveramiz, a? Variantga yo'q. Variantga yo'q deyapti aka. Kimga qiziq bo'lsa, akaga aloqa chiqasizlar, do'stlar. Hurmatli obunachilar, navbatdagi jentramiz, yili 2019. 2019. Probegi? 60? 4000 ha? Kraskasi chi? Kraskasi top toza. Kraskasi top toza, motorlarni ham yuvmabdi aka. Dehqonchilikmi bu buncha? Kim olsa ham birinchi marta yuvadi. Hali kim olsa ham birinchi marta yuvadi deb turibdi aka. Gap yo'q. Hali benzinda balonlar, yangi yumshoq balon qo'ygan. Salon, chexol, polik, ko'rik. Vidro registratorlar endi qo'yiladi, bilasizlar, Gentraga, Cobaltga. Chiqib yangi mashinaga qo'yadi akalar. Xo'p, mana hali gazlari yo'q. Mashinamiz benzinda yuribdi. Nech pul deyapsiz aka? 11 deyapsiz, kelishamiz. 11 ming? Qochkaga berib yuboramizmi 10 mingga? Sekinni nima qiling biz? Hozir. Nomeringiz? Mana egasi. Qani mana. 93lik. 783. Aha, ayting boshdan. 93lik 783 83 91. Mana shu nomerlarga hurmatli obunachilar aloqaga chiqaverasizlar akam. Qayerdan dedik? Xovosti mashinasi. Hurmatli obunachilar, navbatdagi avtomashinamiz yana bitta Gentra, yili necha yil aka? 23 dekabr. Aha, probeglari? 3,5 ming. 3,5 mingmi, 350 mingmi? Yo'q, 3,5 ming. 3,5 ming yurgan. Kraskasi? Yo'q, yangi-ku. Mashin top toza. Top toza. 4-chi pokoleniya metan. Ya propan. Nima u zavodskoy bu? Ha, zavodskoy gaz balon. Gaz balon, ha, zavodskoy balon. ABS bor mashinamiz? Bor, hamma yo'q, nima bor. Tushunarli. Kraska toza. Qayerda mashinasi akam? Oqoltin rayoni. Oqoltin rayon, mana doda olib ketdi. Balonlar xarajat qilmaymiz, zavodskoy turibdi. Salon, chexollar taqilgan, kardinal tozasidan. Odagrevsiz dina. Antiradar ham bor. Qoladimi? Vidro registratorlari? Bor, hammasi yangi qo'yilgan. Aha, nech pul deyapsiz amaki? Endi bozor qancha qildi?
13400 qildi bozor. Bermadingiz? Bermadim. 13800 deyapmiz. Mo'ljal qancha aka? Endi ko'ramiz savdolar. 13.5mi? Ha. Zapaskalar tushmagan. Ko'ramiz endi. Prodagi necha yurdi dedingiz? 3.5 ming. 3.5 ming yana yurgan. Adresingiz qayerdan aka? Oqoltin rayoni, Bo'ston. Bo'ston tumani. Bo'ston qishli mahalla. Telefon nomerini aytib o'ting aka, bilsangiz. 97lik. Aha. 224. Aha. 85-93. Mana shu nomerlarga hurmatli obunachilar aloqaga chiqaverasizlar. Gent ramiz 13800 dollar so'rab turibdi akalar. Yana kelishadigan joy. Kami bor. Variantgacha? Yo'q, variantga yo'q. Naqdga faqat. Tamam. Hurmatli obunachilar, navbatdagisi Nexia 2 aka nomerini olmanglar. Toz boraman aka. Nechinchi yil aka? 15. 15. So'z yo'q. 1.6 dons konsener gidravlik rul. Necha ming yurdi aka bu? 200 10 mi? 210 mingdan yurgan. 200 mingdan o'tgan deylik. Ha, 200 mingdan o'tdi. Balonlar yaxshi. Kraskasichi? Kraska men oldida sal bor. Naqa strashni emas. Turbida registratorlar bor. Necha ming qilib beryapsiz aka buni? 6.5 so'rayapmiz, kelishamiz. 6.5 mingdan yana kelishadigan joyi bor. Konsernlar cho'tkishlaydi. Yo'q, ochilmadi. Hali siskida bu. Bagajni ochib oldik, hurmatli jigarlar, orqa holatini ko'rishlaringiz mumkin. Mana shunga polni stepollari, zapaska bor, dantarat kulishlar bor. Ana tipga boshqa kulish ekanda. Gazi nechtalik ekan buni? Gazi 100 tal. Oxiri narxi qancha og'a, aytavering. Kelishamiz, variant, narx. Variantga boshiga qancha beramiz? 2000. 2000 dollar ekan. Telefon nomerini aytib keting. 99. 99lik 271. 7714. Mana shu nomerlarga aloqa chiqaramiz, hurmatli obunachilar. Variant degan joyiga 1000 dollarga beramizmi? 2000 ga berib olamiz. 2000 dan chiqadi, do'stlar. Gulistondan-a? Ha, Guliston. Moshin Guliston. Shahardan akalar.